hattoki vladimir putinning o'zi ham ukrainaga bo'lgan uning urushi cho'zilib ketganidan juda xavotirda va endilikda u qo'li ostidagi bor kuchini ishlatib shu yilning yarmigacha ukrainani bosib olishga harakat qilmoqchi ekanligini isbotlayapti jumladan rossiya ukrainaga qarshi urushda foydalanayotgan vagner yollanma askarlar guruhi tarkibida o'ta og'ir jinoyatlarni sodir etgan jumladan qasddan odam o'ldirgan uyushgan guruh holatlarda jinoyat sodir etgan amfetamin moddalar ishlab chiqarib qamalganlarni ham borligi ma'lum va aynan vladimir putin aynan tarkibida shunday odamlar bo'lgan Wagner guruhini ukraina urushiga juda jiddiy tayyorlagan hamda hozirda ularning yarmi ukrainada urushmoqda putin urush yo'lida eng xavfli bo'lgan jinoyatchilarni ham qamoqdan ozod etib urushga tayyorlab urushga jo'natmoqda xo'sh oldinda kelayotgan anomal sovuq xabarimiz bor rossiyada minus ellikh gradusdan baland bo'lgan sovuq kelmoqda bu urushni to'xtatib qola oladimi degan savolga esa hozircha javob yo'q ekraningizdagi rasmlar bu fantastik filmlardan qadrlar emas bu moskva teleminorasining tashqi qismi sovuqdan kuchli muzlab qolganini ko'rsatayotgan rasmlardir moskvadagi astankina teleminorasining tashqi qismi muzlab qolgan aynan moskvada qish boshlanishi bilan ilk bor havo haroratining minus yigirma uchu to'rt gradusga pasayib sovib ketishi oqibatida hattoki teleminora ham muzlab qolgan rossiyaning oltoy o'lkasida esa bir necha kundan buyon qor bilan qoplangan yo'llarda bo'ronlar tinmayapti va moskvada hukumatning qirq million rubl turuvchi qimmatbaho avtomobili aurus senat to'xtab turgan joyda uning ustiga katta muz bo'lagi kelib tushishi oqibatida zarar yetgan xo'sh do'stlar bugungi videodagi ma'lumotlar haqida sizni fikringiz qanday albatta kommentariyada yozib qo'ying videoga bitta layk like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin